Dasturimizda tarixiy obidalarimizga oid qiziqarli fakt. Xalq tili bilan aytganda Buxorodagi mashhur Setoroy Moxi xossa Xameleon xonasi haqida eshitganmisiz? Nima uchun qadim inshootning bir xonasi mana shunday nom olgan? Usta Shirin Murodov tomonidan xalq amaliy san'ati bezaklari bilan sayqallangan ushbu inshoot bugun ham xorijliklarni hayratga solib kelmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Xameleon, ya'ni buqalamun. Tusini o'zgartiruvchi jonzot haqida ko'p eshitganmiz. U doimo ko'pchilikda qiziqish uyg'otgan. Hayratlanarli jihati, mohir san'at ustasi buni o'z ishida ham aks ettira olishi mumkin ekan. Ma'lumotlarga ko'ra, Buxoro amirlarining yozgi saroyi, Setoroy Moxosadagi maxsus xona, ya'ni xalq tilida ziyofatxona deb ataladigan 18 ta sirli ustundan iborat qism yilning 4 faslida ham o'z bezaklarini o'zgartirib turgan. Har bitta ustunda 5tadan kvadrat shakldagi kesilgan taxtachalar o'rni saqlanadi va har bitta taxtachalar orqasida katta-katta burama boltlari bor. Burama boltlar yechilganda ustunlar orasidagi devoriy bezak o'z-o'zidan oldinga qarab yechilgan va vaqti-vaqti bilan yilning 4 fasl ko'rinishi ko'rsatilgan. Hozirgi kunda asosiy yilning kuzgi fasl ko'rinishi saqlanib qolinadi. Qolgan devoriy bezaklari bizgacha yetib kelmagan. Xonaning yuqori qismi, arkasimon, gumbasimon qilib yoqilgan bo'lib, ko'plab rangli shishalardan Fransiyadan keltirilgan vitrajlar qilib bezatilgan. Har soatda xonada quyosh nuri devordagi rangli shishalar, rangli toshlarga urilib, bu yerda kamalak ranglar uyini hosil bo'ladi. Ziyofat vaqtida raqsga tushayotgan raqqosalarning oyoq tovushi yaxshi eshitilishi uchun 7 xil yog'och aralashmasidan maxsus parket ishlangan bo'lib, xonaning ikki tomonini Germaniyadan keltirilgan qurilish mahsulotlaridan yasalgan Golland pechlari band qilgan. Pechkalar yoz oyida faqat xonalarda bezak sifatini o'tagan. Erta bahor, kech kuz, qish oylarida bular ko'mir va saksolda yoqib xonalar isitib borilgan. Pechkalar yoqilganda issiqlikni uzoq vaqt mobaynigacha xona ichida saqlab turgan. Ziyofatxonaning juda hashamdor tarzda bezatilgani bois yorug'lik tushishiga qarab jilolanadi. Uning yuqori qismida Bavariya oshxonasining ko'rinishi aks etgan. E'tiborli jihat, ziyofatxonada mehmonlar qaysi davlatdan kelishidan qat'iy nazar, dasturxon faqat Yevropacha tuzalgan va mehmonlarga xonaning xilma-xil tuslanishi namoyish etilishi ularga alohida zavq bag'ishlagan.